Siz har tongda uyqudan ko'z ochingiz bilan telefoningizni qidirasizmi? Agar shunday bo'lsa, siz keng tarqalayotgan o'ta xavfli kasallik qarshisida turibsiz. Bu kasallik nomofobiya deb ataladi va eng xavotirlisi u bolalar orasida ham ko'payib bormoqda. Nomofobiya bu mobil fobiya, ya'ni telefonsiz qolish qo'rquvi hisoblanadi. Davolash mumkin bo'lgan xastaliklardan ham xavotirliroq bu yangi kasallik asr vabosi deb tan olindi. Psixologlar nomofobiyani giyohvandlik yoki spirtli ichimliklarga qaramlik bilan teng deb tan olishmoqda. Shuning uchun dunyoning ko'plab davlatlarida bu kasallikni aniqlash va uni davolash ustida allaqachon ishlar olib borilmoqda. Bugun dunyo bo'yicha 7 milliarddan ortiq odam o'z mobil telefoniga ega. Bu esa dunyo aholisining 91%ini tashkil qiladi. Gadjetlar bugun shu darajada ommalashdiki, kichik yoshdagi bolalar ham ota-onasining telefonidan cheksiz ravishda foydalanishmoqda. Saudiya Arabistoni va Iordaniyada o'tkazilgan tadqiqot natijasiga ko'ra, bu ikki davlat aholisining 51%dan ortiqrog'ida telefonga qaramlik tashxisi qo'yildi. Buyuk Britaniyada esa aholining 53% nomofobiyadan aziyat chekishadi. Braziliyada bu tadqiqot o'tkazilganda ishtirokchilarning 68%ida smartfonlarga qaramlik aniqlangan. Va shunisi e'tiborga molikki, ayollarga nisbatan erkaklar telefonga bog'lanib qolish, ya'ni nomofobiya kasalligiga uchrash xavfi ko'proq ekan. Dunyo mamlakatlarini xavotirga solayotgan bu holat haqida O'zbekistonda hali biror tadqiqot o'tkazilmadi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda 2022-yilning yanvar holatiga ko'ra O'zbekistonda har 100 ta uy xo'jaligiga 308 ta mobil telefon to'g'ri kelishi aniqlangan. Demak, bizda ham bu xavotir dunyo aholisidan kam emas. Bugun gadjetlar bolalarning sevimli o'yinchog'iga aylanib ulgurdi. Tinimsiz xarxashalar, injiqliklardan xalos bo'lishning oson yo'li. Onalar o'z telefonlarini bolalarga tutqazadilar va bemalol boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lish mumkin. Lekin bu go'daklar uchun qanchalik foyda yoki zararli ekanligi haqidagi o'ylovlar va faktlar xavotir uyg'otadi. Mutaxassislar bolalarning YouTube tarmog'i orqali multfilmlar tomosha qilishi ularning aqliy rivojlanishiga xizmat qilmasligini aytishadi. Demak, foyda keltirmaydigan bu holat zararimizga ishlaydi. Ya'ni bolada buning oqibatida semirish, ya'ni vazn ortishi, uyqusizlik, o'zini yomon his qilish, injiqlanish boshlanadi. Psixolog shoira Isoqovaning fikricha, yaqin 5 yillikda O'zbekistonda ham bu muammo o'zining juda katta asoratlarini ko'rsatib boshlaydi. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan telefonga qaramlik bu kasallik darajasida chiqqaniga ancha bo'ldi. Telefonga qaramlik quyidagi muammolarni keltirib chiqaradi. Birinchi navbatda bolani psixik rivojlanish bosqichini keskin o'zgartirib yuborishi mumkin. Buning natijasida bolaning diqqati buziladi. Undagi ko'p hozir holatlarni ko'ryapmiz, idrok buzilishi kuzatilyapti va bolada turli xil psixik o'zgarishlar bo'lyapti. O'sha telefonda ko'rgan turli xil bir qo'rqinchli voqeliklar natijasida psixik og'ishlar boshlangan va o'sha pornografik qaramliklar ham bugun juda ham ko'p kuzatilyapti. Yaqin 5 yillikda bu muammo o'zini haqiqiy asoratini ko'rsatishni boshlaydi. Qabulimga kelayotgan ko'plab bolachalarni o'rganadigan bo'lsam, birinchi navbatda o'sha psixik rivojlanish, psixik jarayonni asosiy holati bo'ladigan o'sha diqqatning buzilganligini ko'rishim mumkin. Darslarni o'zlashtira olmaslik, fanlarga bo'lgan qiziqishning pasayib ketganligi, o'rtoqlari bilan chiqisha olmaslik, ustozlari bilan ziddiyatlarga borish va telefondan noto'g'ri foydalanganligi tufayli ota-onalar qandaydir bir cheklovlar qo'ysa, ularga nisbatan agressiv holatni ko'rsatib, ota-onasiga qo'l ko'tarib qo'yayotgan bolalar ham yo'q emas. Mutaxassisning fikricha, bu bolalar qattiq qo'rquv, xavotir, tushkunlik, jiddiy bezovtalik qamrovida yashashadi. Bunday bolalarda maqsadlar yo'qligi, agressivlik, ortiqcha jazavaga tushish kuzatiladi. Faqat telefondagi virtual hayot ta'sirida bo'lishadi. Kelgusida bu bolalar jamiyatda befarq, loqayt kimsalarga aylanishi tabiiy holat. Demak, nomofobiyaning kelib chiqishi odamlarga va jamiyatga uchta juda katta zarar yetkazadi. Birinchidan, jismoniy zarar.
Ya'ni odamlarda semizlik, uyqusizlik, ko'zlarning zararlanishi, yurak kasalliklari, oshqozon, ichak kasalliklari ko'payishiga olib keladi. İkincisi ijtimoiy zarar. Bunday odamlar yuzma-yuz munosabatlardan qochishadi. Ular virtual hayotda yashashadi va voqelikni qabul qilishlari qiyinlashadi. Turli qimor o'yinlariga berilib ketish, oilaviy munosabatlarga putur yetkazish, hayotdan bahra olishdan mahrumlik kelib chiqadi. Psixologik zarar. Odamlar depressiyaga tushishlari, o'z joniga qasd qilishlari, doimiy qo'rquv va xavotirda yashashlariga sabab bo'ladi. Nomofobiya bugun shu darajada hayotimizga xavf solayotgan ekan, xulosa qilish o'zingizdan.